Do'stlar, Ho. Hozir ayolimni sevishimni aytaman. Ha yo'g'i, kimni edi? Ha mayli. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Qani? Murod aka. Bunaqa keng endi, sizdan bunaqa keng. Do'stlar, Ho, aylanib ketish biz. Qarab turibmiz, bo'xton quruq qolgandek. Bu meni ayolim. Bu ayolimni men juda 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 sevaman. O, millati. San qattiq kulyapsan, senga taalluqli biz. Qani, qani, xo'sh, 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 xo'sh. Senga bitta savolda. Nimaga meni sevasan? Nimaga? Ha, qo'ying endi, uyaltirmang. Tili shirinda, aylanib keting.